Hammaga assalomu alaykum. Magazinlarda sotiladigan shunaqa mevali bo'tqalarni uy sharoitida tayyorlab ko'ramiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi banan va olma. Bu mevali bo'tqani 6 oylikdan berish mumkin. Birinchi navbatda manti qozonimizga olmalarni archib to'g'rab olamiz va uni pishirishga qo'yamiz. Yumshoq pishgan bo'lishi kerak, asosiysi shu qizlar. Chunki bolamiz hali qattiq narsalarni yeyishga moslashmagan. Olma tayyor bo'lgunga qadar bananni idishga solib tayyor qilib qo'yamiz. Qizlarjonlar, men blenderdan foydalanaman. Blenderning asosiy vazifasi o'sha pishgan mahsulotlarni tayyor pyure holatigacha olib keladi. Olma pishgandan birdaniga banan bilan birga blender qilib olamiz. Blenderda yo'qlar vilkada maydalasa ham bo'ladi va bolajonlar maza qilib iste'mol qiladigan mazali mevali pyure tayyor. Sahifamiz yangi. Bizlarni qo'llab-quvvatlash uchun like hamda podpiska bo'lish esingizdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat.